Yuvasining kahramonini ko'ramiz. Keyingi toyimizning otbozini ko'ramiz. Qaysi polvon qaysi otbozga nasib qilishini ko'ramiz. Bobur shoh polvon Xon klub ko'pkarisining oxirgi marrasi. Piyoda shuna bo'lib qani ko'tarildi oxir. Qani ko'tarildi oxir. Qani oxir. Usmon aka, tushgan bo'lsa bering, bo'lmasa bega qiling. To'xtay, Usmon aka, qolganlar 11 ko'rsatyapti. Sababini bilaylik. Chopmay. Samanga tegdimi? Bugungi to'yimizning qahramoni Misha polvon aziz do'stlar, Misha polvon. Qovos karvonsaroy, Misha polvon. Misha polvon, Somon Yusufshorning mashhur Merlin nomlari bilan bir tuya, qani Misha. Bir tuya, bir toy, bir tola, 300 dollar, 20 ming tanga, qabul. Misha bola, qarsay bola, qarsay yolqishlar. Misha bola, do'stlar. Bugungi to'yimizning qahramoni Zomin, Yusufjonning mashhur Merlin nomlari bilan. Bir tuya, bir toy, bir tola, 300 dollar, 20 ming tanga. Duo qilamiz, ilohim, yerda yurtda to'ylar bor, davom bo'lsin. Bobirshoh polvonni muxlislar safi kengaysin. Doim to'ylar bo'lsin, to'ylarga kelib xizmat qilish barchamizga nasib etsin, amin. Allohga bir xush ko'rdik, omon bo'linglar.